Hürmetli ustalar, Hudi merkezimiz nöbetteki maharet dersini, yani tasvir sanatı ve çizmeci yönelişi boyunca nöbetteki maharet dersini namayiş etmekçi. Fanımız özgürleşim mürekkebi gün hamamız bilemiz. Çünkü karamastan farzanlarımızı fanımızı nispeten kızış uğraş muhtenzerden ustalarımız pitten hoylardı, inovasyonlardı, abartemoyasını pullegen kaldı. Derslerini uçmakta. Dersi bir görəmiz, vaxa görəmiz. Salom bilan boshlanar, bilsang odob va axloq. Salom bilan begona, bo'lar tezda do'stinoq. Ustozlar omonmisiz? Darsimizga tayyormisiz? Tayyor. O'qit mana ustozlar hozir bir soatlik chizmachilik darsini chiroyli qilib o'tkazib berishga harakat qilaman. O'quvchilar, darsimiz nima dars ekan? Chizmachilik. Mana ustozlar hozir guruhlarga bo'lim olamiz. Arxitektorlar guruhi hamda binokorlar guruhiga bo'lim olamiz. Men mana archani olib chiqdim. Buni hayvonchalarimiz chiroyli qilib bezatishga harakat qilishyapti. Shularga biz yordam berish uchun har bir aytgan javobingizga guruhlar bittadan archa o'yinchog'i ilib borasiz. Bu arxitektor guruhiga mana kelyapti. Bu binokorlarga. Jilovni to'liq qo'liga olmoqchi. Yolg'izgina o'g'limning hayotiga burnini suqishini-chi. O'z kelajagi haqida qayg'uryotir u. Sultan Aloddinga bir gap bo'lsa, boshiga nelar tushishini biladi-da. Vahimaga tushmang, bekam. O'zingizni bunchalik qiynamang. U kunlar o'tib ketgan turgan. Binolar, naqshlar, yog'och o'rmatorligi, keyin amaliy sanatda taqinchoqlarni ko'rdingiz, juda ham to'g'ri. Yana-chi? Me'morchilik. Chizmalar bizda. Xo'p, yana-chi, yana. Chizmachilik darsida biz uzoq o'tilgan mavzuda nimalar o'rgatganmiz o'quvchilarga? Ha, shu mavzuga, ha? Yerixda chizilgan naqshlar bor. Yerixda chizilgan naqshlar bor. O'quvchilarni mana shunday filmlar bilan o'tgan darslarimizni eslatirsak, ha? Bizi mesela tasviri sanat kereği var, sizmatçılığı nime kereği var diyen okuçularga bana tasviri sanat bir neçe yıl asır oldun rivojlanganini, hatta ki şu Jaloliddin Manguberdini adabiyotlardan okup durup onu yüz görünüşünü adabiyotlardan okup tasvirlaganini, tasviri sanat ustozları, çizmatçılığı ustozları tasvirlashib berganini nima qilishimiz mümkün bollarga tushuntirib berishimiz mümkün. Tasviri sanat mana uzoq yillardan beri, asrlardan beri rivojlanayotganini bolalarga uqtirib o'tishimiz mumkin ekan. Xo'p, yaxshi o'quvchilar, endi hozir men sizlarga bitta o'yin o'rgataman. Endi buni xotira o'yini deb aytsak ham bo'ladi. Bu o'yinni boshqa fanlardan ham o'ylasalaring bo'ladi. Repetitorga borayotgan o'quvchilarga, o'zimiz farzandlarimizga ham söz yoklaştı, yordam bir adı. Şimdi karayın. Bir. Şimdi benim obrası topayım ki, o narsa bitti bulsun. Değil mi? Kuyoş. Kuyoş, berekeli. İki gel, obrası topayım. Ol. Ol, yemekçi, ol, on da. Yemek. Boş. İzden, tamam. Boş. Köz, köz. Boş. Boş. Kızı kalli buluş için ne kadar? İşte ben buluş için. Kulak. Yemde. Üçte. Nema. Nema lan. Üçte. Üçte yürüp buluş için mümkün sınıfta ya. Yeme. Doğru yemin üçte nasıl? Doğru yemin. Her gün kedi yatıp karak gelesin. Sitafor. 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 Tutta gel. Tur gel. Nima topishimiz mumkin? Deraza. Yo'q, yana, yana. Topinglar, variant. Hammalaring o'tiribsizlar, mana.
Stolda ayağı var. Stolda. Stolda. Obraz kılıp, nima qilishimiz mumkin? Taburetkan. Nima qilishimiz mumkin? Topishimiz mumkin. Betga 5 barmog'imizni, 10 ta barmog'imizni olishimiz mumkin. Endi o'qit, ustozlar, hozir men sizlarga xotira o'yinini aytib beraman. Siz yodlab, men xotiringizga olib qolib, shu men aytayotgan so'zlarni obrazlarga ilib chiqasiz. Masalan, model deyapman. Quyoshga ilib qo'yasiz. Xayolingizda nima? Quyoshda ilinib turibdi. Proyeksiya, proyeksiyalar quloqlarda ilinib turibdi. Shunday o'rgatish kerakki, bolaga esida qolish kerak. Hattoki chiqqandan keyin quyoshni ko'rganda o'sha so'z nima qiladi? Esiga keladi. Hozir men sizga xotira o'yini uchun so'zlar aytaman. Bu so'zlarni tezda daftarimizga yozib olamiz. Model, birinchisi, ikkinchisi, proyeksiya. Model, proyeksiya, oktan, epyur, frontal, gorizontal, profil, kompleks. Kim o'qib beradi menga? Model, proyeksiya, oktan, epyur, kompleks, frontal, gorizontal, profil, kompleks yozdi. Kelasini adashtirib qo'yasizmi? Model, proyeksiya, oktan, epyur, frontal, gorizontal, profil, kompleks. Barakalla. Hozir Muslimaxon chiqib do'stiga shu yozganlarini yozib qo'yadi. Rahmat. Mana ustozlar, xotira o'yini orqali yaxshilab e'tibor bersangiz, yangi darsni rejasi ham nima bo'lib chiqar ekan? Kelib chiqar ekan. Bugun biz sizlar bilan model haqida, uni proyeksiyasi haqida, oktan, epyur, frontal, gorizontal, profil, kompleks haqida ma'lumotlarga ega bo'lishimiz kerak ekan. Shu xotira o'yini orqali biz nimamizni, darsimizni rejasini tuzib olsak ham bo'lar ekan. Bor bering mana modelni bitta o'zaro yerpenikilar ikkita va uchta tekislikka proyeksiyalash degan mavzu bilan tanishayotganmiz. Proyeksiya so'zini ma'nosini aytib berasizmi? Proyeksiya so'zi. Proyeksiya so'zi. Oldinga tashlash degan ma'noni bildiradi. Xo'p, necha xil proyeksiyalash bor edi? İki xil. Bittasi markaziy proyeksiyalash, ikkinchisi parallel proyeksiyalash ekan. Ha, endi biz bugun modelni proyeksiyalashni o'rganamiz. Proyeksiyalashdan oldin mana aytayapti bizga, bitta tekislikda proyeksiyalanadigan tizmalar ham bo'ladi deyapti. Uni soddaligiga, konstruksiyasi soddaligiga qarab turib proyeksiyalanadi deyapti. Detalni oladigan bo'lsak, buni bitta tekislikda tasvirlash uchun hozir buni proyeksiyasi qarsh tekisligiga tushyapti. Endi buni biz frontal vaziyatga olib kelib, buni frontal vaziyatga olib kelib chizganimizdan keyin buni o'zimizda tinish belgilarimiz bor, shartli belgilarimiz bor. Mana 40 dodida nima turibdi? Kvadrat belgisi turibdi. Bu nimani bildiradi? To'rtala tomon teng. Modelimizni to'rtala tomonni ham tengligini bildiradi. Ha, endi bu bo'sh to'plam belgisi bizga diametrni bildiradi. Diametri bor bo'lsa, biz diametrimizni o'lchami ham nima ekan? Aniq ekan. Endi qattan buni bitta chizma orqali chizishimiz mumkin deydigan bo'lsangiz, buni qalinligini berib qo'ygan. S bilan belgilab turib, qalinligini 5 mm ekan. Qo'ysangiz, buni bitta chizmada, ya'ni bitta frontal tekislikda nima qilishimiz mumkin ekan? Chizishimiz, joylashtirishimiz mumkin ekan. Mana bu yerda silindr, prizma, uchburchakli prizma, parallelepiped turibdi. Unga yaxshilab e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bo'lsak, qarsh tekisligiga hammasi qanday holatda tushyapti? To'g'ri to'rtburchak holatida tushyapti. Ularni qandayligini frontal tekisligiga nima qilyapmiz? Proyeksiyalayapmiz. Shunda ularni
silindirligi, uchburchakli prizmaligi, paralelepipedligi nima qilyapti? Bilinyapti. Endi buni ham silindirni ham diametri aniq bo'lsa, bitta tekislikda joylashtirishimiz mumkin ekan, bitta tekislikka. Endi uchburchakli prizmani esa albatta ikkita tekislikda nima bo'lar ekan? Ta'sirlanar ekan. Endi mana paralelepipedimizga mana xonamizni olayotgan bo'lsak, bitta tekislikni olishimiz uchun unga qalinligini nima qilish mumkin ekan? Qo'yishimiz mumkin ekan. Mana shuni o'quvchilarga qo'lida yasatib ko'rsataman-da mana paralelepiped, uchburchakli prizma, shuni qandayligicha mana masalan qo'yadigan bo'lsak, hammasi to'rtburchak tushyapti. Mana bu uchburchaklari hatto ko'rinyapti-da, ko'rinyapti. Mana silindr. Endi bunga yaxshilab e'tibor beringlar-chi, bunda nimani ko'ryapsiz? Uchta rangni. Tasviriy san'atga bog'laydigan bo'lsak, uchta asosiy rangimiz qizil, sariq, ko'k ranglarni ko'ryapsiz. Xo'p, darsimiz davomida tasavvur haqida ham so'rash mumkin, biologiyaga bog'lashimiz mumkin. Tasavvur qayerda joylashadi? Bosh miyan yarim sharlari qo'slog'ida o'ng tomonda chekka qismimizda joylashadi. Shularni ham aytib ketishimiz mumkin. Endi joylashtirayotganimizda mana bunday xatolarga yo'l qo'ymasligimiz kerak bo'ladi. Ustma üst chiziqlarini ustiga hozir doskada ko'rsatib berayotganimda tushuntirib o'taman. Tekis holatda tushar ekan. Endi mana bu detalimizga o'tamiz. Mana detalimiz. Bu detalimizni 3ta ko'rinishda, 3ta tekislikda joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Chunki buni qirg'og'i nima? Qiyaligi 3-chi tekislikda ko'rinadi. Mana to'g'rimi? Tekissizmi, ya'ni epyur holatiga keltirib olayotgan bo'lsak, birinchi tekislikda V harfi bilan nima qilamiz? Belgilab olamiz. Ikkinchi tekislikda esa H bilan. Uchinchi tekislikda W bilan belgilab olamiz. Birinchi tekisligimiz frontal, ikkinchi tekisligimiz gorizontal, uchinchi tekisligimiz profil tekislik deb ataladi. Endi detalimizni birinchi holatda tasvirlashimiz uchun mana bunday holatga keltirib olamiz. Mana ustozlar, frontal ko'rinishi mana oldidan ko'rinish deyiladi. Oldidan ko'rinishi tayyor. Buni qiyaligi mana bu yerda ko'rinib turibdi. Endi H tekislik gorizontal tekisligida detalimiz mana ba'zi bir detallar ikkita tekislikda bemalol o'qiy olishimiz mumkin emas. Shuning uchun bu detalimizni profil tekislikda ham, profil tekisligiga ham joylashtiramiz. Bunda yon tomondan profil tekisligi fransuzcha so'zidan olingan bo'lib, yon tomoni degan ma'noni anglatadi. Bunda biz markazdan 45 gradus endi mana bu o'rtasi. Endi buni qiyaligi mana bu profil ko'rinishda. Bu
çizdiğinizde. Bitti. Bana bu kıyı tamamen bir malol görünüp duruyor. Vazifa beraman. O'ylab top o'yinini o'ynaymiz. Hammalaring birgalikda mana ikkita ko'rinish berilgan detalni qaysi ko'rinish, qaysi detalligini bilib topasizlar. Hammalaring jam bo'lib, bitta bo'linglar, hammalaring bir yo'lga qaraylar. Demak, birinchi ikkita ko'rinishimiz. Video chiqmasizga. Dami, dami. D. D, to'g'ri. D ga. S, Y ga. To'g'ri. 3 S, A ga. Xo'p, yaxshi. 4-chi S. Qani? F ga. 5-chi S, B ga. To'ppa to'g'ri. Qani? Arxitektor guruhimiz. Arxitektorlar guruhimiz to'g'ri topish. Olqishlab qo'yamiz. Birinchi ko'rinishimizga pastdan D ko'rinishimiz to'g'ri keladi. D ko'rinishimiz to'g'ri keladi. To'g'ridan qaraganimizda o'yiq joyi bor, bilan qaraganimizda bilinmaydi. Ikkinchi ko'rinishga Y to'g'ri keladi. Tepadan qaraganimizda o'yiq banda ko'rinadi, to'g'ridan qaraganimizda o'yiq ko'rinmaydi. Keyin uchinchi ko'rinishimizga A to'g'ri kelarkan. To'g'ridan qaraganimizda o'yig'i bilinmaydi. Tepadan qaraganimizda ko'rinmas kontur chizig'i bilan, chitrik chizig'i bilan belgilab qo'yamiz. Keyin to'rtinchi ko'rinishimizga F to'g'ri keladi. To'g'ridan qaraganimizda bu chizig'imiz bor. Tepadan qaraganimizda bu chizig'i ko'rinmasa to'rtburchak şey bo'lib qoladi. Keyin beshinchi ko'rinishimizga B to'g'ri keladi. To'g'ridan qaraganimizda to'rtburchak ko'rinishda bo'ladi. Tepadan qaraganimizda bu o'yiq joyi bizga to'liq holatda ko'rinadi. Rahmat. Mana darsimizni mustahkamlab oldik. Endi o'quvchi ustozlar nechta nima olganlaringni olib chiqib ko'rsatasizlar. Archada nechta o'yinchoq hosil qilganlaringni. Arxitektorlar guruhida ham 4-ta, binokorlar guruhida ham 4-ta. Demak, do'stlik g'alaba qozondi. Endi